Xabaringiz bor, 13-dekabr kuni davlatimiz rahbari poytaxtimizning Uchtepa tumaniga tashrif buyurdi. Prezidentimiz Toshkent issiqlik markazi korxonasining Chilonzor issiqlik markazini borib ko'rdi. Nayman mahallasidagi oilaviy bolalar uyi bilan tanishdi. Shu yerda Toshkent shahri tumanlarini mahalla bayrivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Davlatimiz rahbari ijtimoiy muammolarni hal etishga alohida e'tibor qaratdi. Xo'sh, tashrifdan so'ng Uchtepada qanday o'zgarishlar bo'lyapti? Muxbirimiz ushbu jarayonlardan lavha tayyorlagan. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari 13-dekabr kuni Toshkent shahrining Uchtepa tumaniga tashrifi davomida tumanning Shirin mahallasini ham kirib ko'rgandi. Prezident aholi xonadonlarida bo'lib, ularning turmush sharoiti, issiqlik ta'minoti bilan qiziqar ekan, mutasaddilarga odamlarning kundalik hayoti va mahalla infratuzilmasini yaxshilashga doir ustuvor vazifalarni belgilab bergandi. Shundan so'ng hududda keng masshtabda bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari boshlanib ketdi. Uchtepa tumanining Shirin mahallasida jami 36 ko'p kvartirali uy-joylar mavjud. Shundan 22-tasining kirish qismi hamda yo'laklari tozalandi. 2 ta uyning fasad qismi hamda 12 ta yo'laklari ta'mirlanmoqda. Shuningdek, o'rindiqlar hamda domofonlar ham o'rnatilyapti. Ko'p qavatli uylarning 30 ta yo'laklarida esa sensorli chiroqlar o'rnatilyapti. Mana bu yerga esa workout hamda bolalar maydonchasi barpo etiladi. Shuningdek, 2 ta uyga tutash yo'laklarga asfalt qoplamasi yotqizilmoqda. 28 ta uyning yerto'la qismi chiqindilardan tozalanib, tartibga keltirildi. Bularning barchasi davlat rahbarining Uchtepa tumaniga tashrifidan so'ng boshlangan xayrli ishlar. Dastavval tegishli vazirlik, idora va tashkilotlardan tuzilgan katta jamoa, ishchi guruh tomonidan yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Shunga muvofiq obodonlashtirish ishlari ko'p qavatli uylar atrofi va yerto'lalarni chiqindilardan tozalashdan boshlandi. So'ngra ta'mirlash, kommunal tizimlarga xizmat ko'rsatish kabi yumushlarga o'tildi. Bizda o'zgarishlar juda katta bo'lyapti. Prezidentimizning tashrifi bilan shu bolalar o'yingohi mana hozirgi kunda uje qurib bitqizilyapti. O'zimiz uyimizni o'zimiz asrab avaylashimiz kerak. Lekin shu avaylashimiz uchun ham jichi turtki kerak ekanda biz insonlarga. Bu prezidentimiz bizga kelgani bizga katta yordam bo'ldi deb bilaman. Katta turtki bo'ldi. Sababi mana necha yillardan beri ta'mirlanmagan domlarimiz hozirgi kunda ta'mirlanyapti. Issiq uylarimiz, svetlarimiz bor, gazlarimiz yonib turibdi. Rahmat aytaman bularga. Bilasizmi, 3 kundan beri shu yerga olib borayotgan ishlarga hayratdaman. Bu gapirishimga til ojiz desam bo'ladi. Sababi kechayu kunduz kelishib, qarashib, tozalashib, kommunal chizim, soliq inspeksiyasi, soliq qo'mitasi hammalari kelib mana shu yonbosh bo'lib turishdi. Kamchiliklar ko'rsatildi, vazifalar shaxsan davlat rahbari tomonidan belgilab berildi. Amaliy ishlar ham keng ko'lamda davom etmoqda. Xo'sh, bu sa'y-harakatlar natijasida Uchtepaning Shirin mahallasida nimalar o'zgaradi? O'zimizga reja qilib oldik. Shirin mahallasi, demak, kirish qismiga, demak, mahalla pasporti arqali rejalashtirildi. Demak, boshqaruv servis kompaniyasi binolari quriladi. Demak, maishiy xizmat ko'rsatish binolari, bank shoxobchalari bo'ladi. Ko'p qavatli uylar yoniga bolalar maydonchalari, sport komplekslari, avtoturargohlar qurishni rejalashtirib oldik. Qisqa fursatlarda 26-mavzuga tanib bo'lmas holatga keladi. Bundan tashqari aholi murojaatlariga tezkorlik bilan javob berish maqsadida 24/7 rejimda faoliyat yuritadigan dispetcherlik va avariyani bartaraf etish xizmatlarini yo'lga qo'yish, mening uyim yagona elektron bazasiga ko'p kvartirali uylar to'g'risidagi ma'lumotlarni kiritish, qo'shimcha 38 xil turdagi xizmatlarni yo'lga qo'yib, mulkdorlarga qulaylik yaratish, uy-joy mulkdorlar shirkatlari tomonidan olingan kredit qarzdorliklarini belgilangan tartibda 3 yil muddatga muzlatish choralarini ko'rish ishlari ham boshlangan. Davlat rahbarimizning topshirig'iga binoan boshqaruv kompaniyalarimizga bosqichma-bosqich o'tish jarayonlari olib borilyapti. Shirin mahallasiga shu 36 ta ko'p qavatli uyni aholisi bilan hamkorlikda o'sha roziligini olib, yaxshi boshqaruv kompaniyalarini, ya'ni tadbirkor boshqaruv kompaniyalarini jalb qilganmiz. Bu boshqaruv kompaniyalarimiz o'zini aholidan yig'ilgan puliga qarab qolmasdan, o'sha o'zlaridan investitsiya kiritib, ya'ni qo'shimcha xizmatlari bilan texnik holatni saqlash bo'yicha ishlar amalga oshirish boshlangan. Chilonzorda 3 milliardga yaqin investitsiya kirgizganmiz. Xudo xolisa bu yerda ham niyatimiz bor, 1 milliarddan hozir kirdik. Kelajakda domlarimiz ko'paygandan keyin investitsiyani yana ham ko'paytiramiz degan niyatdamiz. Ko'p qavatli uylarda biz sensor chiroqlar qo'yishdan ish boshladik. Bular bilan bizlar elektr energiyani 10 barobar kamaytiramiz. Yana bularda bitta yana xususiyati bor, kunduz kuni yonmaydi. Bolalar maydonchalari qilamiz, xalq uchun yurishga trotuarlar, bir velosiped yuradigan anaqa zonalar. Qarang, qandoq katta jarayonlar ketyapti. Tanqid kelajagining mevasi. Tanqid bo'ladiki, hammamiz ishga kirishib ketdik.
bugün dolu zar payet cide kuvanıp durum ben. Ne geki yani pes kırvattı bizi. Şirin mahallesi ge pes kırvattı. Bolalar baydançası, kariyeler götürdükken skemiyekele vadaklıştı. Bu cide zaril bize için. Xashunda Shirin massivida mahalla nomiga mos totli hayot boshlanadi. Aholi turmush farovonligi yanada yaxshilanadi. Odamlar istalgan mehmonni ko'ngildagidek, yorug' yuz bilan kutib olishadi. Eng muhimi tashrif tufayli Shirin mahallasida boshlangan bunday keng ko'lamli sayohatlar Uchtepa tumanining 60 ta mahallasida ham xuddi shu suratda amalga oshirilmoqda. Bu hali hammasi emas. Toshkent shahrining 12 ta tumandagi 584 ta mahallada ham bahorgacha xuddi shunday bunyodkorlik, obodlik ishlari davom etadiki, azim poytaxtning har bir mahallasi yangilanadi. Yaşarış fasli Navruz ayyomida yanada ko'rkam, husnkor manzara kasb etadi. Poytaxt Toshkentda jamoat transporti bilan bog'liq muammolar bor va o'tgan qorli, yomg'irli, sovuq kunlarda bu muammolar juda bilindi va prezident Shavkat Mirziyoyev 13-dekabr kuni Toshkent shahriga qilgan tashrifida ayni mana shu masalalarni mas'ullar oldiga ko'ndalang qo'ydi. Xo'sh, tashrifdan 2 kun o'tib nimalar o'zgardi va mas'ullar tomonidan faoliyatni yaxshilash bo'yicha qanday amaliy ishlar qilindi? Poytaxtda jamoat transport tizimini yaxshilashga barcha kuchlar safarbar etiladi. Bu vazifa birgina transport vazirligining emas, aloqador bo'lgan qator tashkilotlarning zimmasiga yuklatildi. Prezidentning istagi shunday. Tezkor shtab dastavval qizil rangdagi, ya'ni intervallari uzun bo'lgan yo'nalishlarni belgiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyatining 8 ta filialida 1047 dona turli rusumdagi avtobuslar bor. Ularning 180 tasi eskirgani, ta'mirga muhtojligi va boshqa sabablarga ko'ra yo'nalishlarga chiqmaydi. Avvalo avtobuslarning ta'mir talablari ta'mirga yo'naltirildi. Yetishmayotgan yo'nalishlar olib kelingan qo'shimcha avtobuslar bilan to'ldirilmoqda. Davlatimiz rahbari topshiriqlari asosida hozirda Tosh shahar transport aksiyadorlik jamiyatiga Samarqand avtomobillar zavodi ishlab chiqarilgan 100 dona Isuzu rusumli avtobuslar olib kelinmoqda. Hozir ayni damda Tosh shahar transport aksiyadorlik jamiyati tasarrufiga biriktirilish jarayonida. Bundan tashqari Tosh shahar transport aksiyadorlik jamiyati tizimida mavjud bo'lgan man rusumli, katta sig'imli sayyohlik avtobuslari 5-chi avtobus saroyi tasarrufidagi 190-chi yo'nalishga biriktirildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad ushbu 190-chi yo'nalishda aholi zichligi kattaligi va ko'p miqdorda yo'lovchilar tashish oqimini hisobga olgan holda ushbu yo'nalishga katta ushbu sayyohlik avtobuslar qo'yildi. Shu kungacha 190-chi avtobus yo'nalishida mavjud bo'lgan o'rta sig'imli SLA rusumli avtobus esa boshqa bir muammoli va jadvallar soni kam bo'lgan yo'nalishlarga biriktirildi. Tosh shahar transxizmatga qarashli 7-chi avtobus saroyi 18 ta yo'nalish bo'ylab aholiga xizmat ko'rsatadi. Oraliq intervallari uzoq bo'lgan yo'nalishlar 34-chi, 103-chi, 141-chi yo'nalishlar. Ichki ishlar vazirligining 30 ta Isuzu avtomobili mana shu yo'nalishlarga biriktiriladigan bo'ldi. Ishchi guruh ma'lumotlariga ko'ra 13-dekabr kuni poytaxt bo'ylab 860 dona avtobus harakatlangan bo'lsa, 2 kun o'tib 15-dekabrda ularning soni 944 taga yetkazildi. Sovuq kunlarda odamlar sig'may ketadi avtobusga. Nech minut kutdingiz o'sha kunlar? Yarim soat, 1 soat. Hozir tezlashdimi, ko'paydi? Hozir ha, keladi 10-15 minutda. Kelish qanaqa bo'ladi? Tez, yaxshi. Nech minutda? 15 minut aralig'ida. 125-da, 114, 139 boradi. Uzog'i 10 minutda. Ma'lumot uchun Toshkent shahrida jamoat transporti faoliyatini yaxshilash uchun qo'shimcha 1000 dona avtobus sotib olish rejalashtirilgan.